Barchaga assalomu alaykum, do'stlar, qadrdonlar. Qisqacha kontent, qisqachasi ham 3 minut, 4 minutlik bo'ladi, ko'rishinglar mumkin. Muslim postellarimizni обзор ini qilib ko'rsatamiz hozir. Ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda birinchi qatorimizda Muslim postellarning 2 kishiligi. Razmerlari 2,5 ga 2,5 простыня si bo'ladi, 2 ga 2,30 пододеяльники, 50 70 ikkita наволочка si. Keyingi постель бельё miz брендовый Kanivay brendidan. Ko'rishinglar mumkin. Buni 5 xil, 6 xil rangi bor. Do'stlar, qadrdonlar. Keyin anaqa постель бельё lardan olib kelib qo'yganmiz. Ko'pchilikda yo'q, семейка deyiladi bu. Mana 2 kishilik спальник ustida ikkita пододеяльник, ikkita наволочка, bitta простыня si bo'ladi. Do'stlar, buni ham расцветка lari juda ham ko'p, bir-biridan ajoyib расцветка lar kelgan, ko'rish mumkin. Xo'p, сердечка li, oq gullilardan kelgan mana. Keyingi постель бельё miz tugma постель. Buni razmeri 260 ga 270 bo'ladi. Juda ham katta razmerda. Keyingi постель бельё mizni ko'rish mumkin, скидка ga tushgan. O'zi 230 ming so'm sotilgan постель бельё hozirgi kunda 175 ming so'm. Регулировка постель ni xush ko'ruvchilarga anaqa постель бельё lardan olib qo'yganmiz, ko'rish mumkin. Juda ham kassabop, hamyonbop. И muslim birinchi постель бельё mizni bir kishiligi ham kelgan, mana ko'rishinglar mumkin. Razmeri 160 ga 210 bo'ladi. Bir kishilik deyilganman, bir kishilik bo'lmaydi. Salkam xaltara спалька ga tushadi. Do'stlar, qadrdonlar, keyin juda ham ko'pchilik sevgan постель бельё miz Emily brend. Ko'rishinglar mumkin. Расцветка lar bir-biridan ajoyib. Juda ham ko'p расцветка lari bor. Narxi 175 ming so'm, do'stlar. Keyin клетка li, xuddi shu постель бельё mizni клетка li variantlardan olib qo'yganmiz, mana ko'rishinglar mumkin. Har xil расцветка li и брендовый lar. Gucci brendidan. Buni ham narxi 175 ming so'm. Жатка постель бельё miz, buni bir kishilik, ikki kishilik juda ham ko'pchilik bilishadi. Жатка постель бельё mizni narxi 205 ming so'm ikki kishiligi, 145 ming so'm bir kishiligi. Do'stlar, qadrdonlar, keyin juda ham ko'pchilik xush ko'rgan, kelinlarimiz xush ko'rgan ko'proq qanaqa постель бельё lardan olib kelib qo'yganmiz, mana ko'rishinglar mumkin. Kelinchaklarniki bu. Buni narxi 320 ming so'm belgilanadi. O'sha boyagi брендовый постель бельё mizni bir kishiliklari. Гостиный постель бельё larimiz. Oq rangidan bor, ko'k bor, бежевый bor, har xil ranglardan, qora ranglisi bor. Xohlasalar bir kishilik, xohlasalar ikki kishilik, buni ham расцветка lari bor. Xuddi shu жатка постель бельё mizni bir kishiligi. Bu yoqda брендовый одеял larimiz. Hammasini o'rta narxda qilib, kelishtirib, chiroyli qilib bera olamiz. Do'konga kelsa ham ko'rish mumkin. Oq постель бельё larimiz. Oq ishlatsangiz, uchib yurgandek bo'ladi. Kapalak постель ham xuddi shunaqa mana. Buni ham ishlatsangiz, uchib yurganda ishlatasizlar. Keyin молодежный постель бельё larimiz juda ham ko'p yoshlar yaxshi ko'radigan.